Jaziramada tanamızga rohat bo'lgan sovutgichlar hamda ayozli kunlarda xonadonimizni qaynoq haroratga to'ldiruvchi moslamalarga jon baxsh etuvchi elektr energiyasi aynan mana shu manzilda ishlab chiqariladi. Talimarjon issiqlik elektr stansiyasi faoliyati bilan tanishish hamda olib borilayotgan samarali ishlarning natijasini ko'rish va stansiya faoliyatini tahliliy o'rganish maqsadida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun 2 kunlik press-tur tashkil etildi. Shundan so'ng barcha birgalikda Talimarjon issiqlik elektr stansiyasining bu gaz qurilmalari 2-chi va 3-chi energoblok tomon otlandi. U yerdagi faoliyat ham jurnalistlarning sinchkov e'tiboriyu kamera obyektividan chetda qolmadi. Kirishimiz bilanoq xodimlarning qizg'in ish faoliyatiga guvoh bo'ldik. Talimarjon issiqlik elektr stansiyasida 3-ta energoblok faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, bundagi o'rnatilgan quvvat soatiga 1700 megavatni tashkil etadi. 2017 yil fevralda stansiyada har birining quvvati 450 megavatli 2-chi va 3-chi gaz qurilmalari to'la quvvatlarda elektr energiyasini ishlab chiqarishni boshladi. Ahamiyatli jihati shundaki, yiliga 11.4 milliard kilovat soat elektr energiyasini yetkazib berish imkoni paydo bo'ldi. Natijada 120 dan ortiq ishchi o'rni yaratildi. Biz faoliyat ko'rsatib kelayotgan sex bu qozon turbina sexi hisoblanadi. Qozon turbina sexi asosiy vazifasi mana shu elektr energiyasini ishlab chiqarishda asosiy texnologik jarayonlarni boshqarishdan iborat. Ya'ni o'sha elektr energiya ishlab chiqarishgacha bo'lgan texnologik jarayonlarni nazorat qilish, ularni boshqarish hammasi mana shu qozon turbina xodimlari tomonidan amalga oshiriladi. Hozir mana biz o'tirgan blok shit upravleniya deydi bu, blok shiti. Bu gaz qurilmalariga qarashli ikkinchi sonli energiya blok bu shitda mana shu o'tiribmiz. Bu yerda asosan shu qozon turbina sexiga sexi xodimlari tomonidan boshqariladi, ya'ni gaz turbinasi bo'yicha operator, mashinist, qozon utilizatori bo'yicha alohida operatorimiz bor. Bug' turbinasi bo'yicha alohida operatorlarimiz o'sha bo'layotgan jarayonlarda bu o'shalarni kuzatib, nazorat qilib, u ishlarni o'sha yerda faoliyat ko'rsatib kelishmoqda hozir. Birinchi energiya blokida 1 kilovat soat elektr energiyasini ishlab chiqarish uchun 313.58 gram shartli yoqilg'i sarflangan bo'lsa, yangi 2-chi va 3-chi bug' gaz qurilmalarida esa bu ko'rsatkich 220-221 gramni tashkil etmoqda. Har birining quvvati 450 megavatli 2-ta bug' gaz qurilmasining ishga tushirilishi elektr energiyasi ishlab chiqarishga sarflanadigan yoqilg'i va unga ketadigan xarajatlarni kamaytirish, shuning hisobidan butun energotizim tejamkorligini oshirishga xizmat qilmoqda. Qolaversa, stansiyaning elektr energiyasi ishlab chiqarish yillik quvvati 7.2 milliard kilovat soatga ortdi. Hozirgi kunda stansiyada 1246 ta ishchi xodimlar faoliyat olib bormoqda. Ushbu 2-chi va 3-chi energiya blokda esa 113 ta xodim xizmat qilmoqda. Har bir yutuqda texnika texnologiyalar bilan bir qatorda inson mehnati ham muhim o'rin tutadi. Bu yerda faoliyat olib borayotgan xodimlar o'z sohasi bo'yicha yetakchi mamlakatlarda tajriba oshirgan malakali mutaxassislardir. Kasbiga bo'lgan muhabbat sabab barcha mas'uliyatli vazifalarni zimmasiga olib, stansiyadagi 15 yildan ortiq faoliyati mobaynida xalqimizga xizmat qilayotgan Fazliddin Asqar suhbatga tortdik. Bu yerda 2006 yildan beri o'z faoliyatimni boshlaganman. 2006 yildan beri birinchi energiya blogimizda obqochik bo'lib, nazoratchi mashinist bo'lib ishga kirganman. 2006 yildan beri yillar mobaynida qurilmalarni o'rganib, shu qurilmalarga xizmat ko'rsatish va shu qurilmalar bilan doimiy ravishda ishlab kelganim sababli mana bu 2016 yilda qurilgan yangi innovatsion texnologiyalarga mos qilib qurilgan ikkala bug' gaz qurilmamizga o'tkazildi va shundan beri mana shu stansiyada smena boshlig'i lavozimida ishlab kelyapman. Bu qurilmamiz zamonaviy qurilmalardan hisoblanadi. Bunda o'sha boshqaruv tizimlari hammasi avtomatik tarzda boshqariladi. Qo'shish, o'chirish, qurilmalarni zaxiradagilarga o'tkazish yoki quvvatni tizim bo'yicha nazorat qilish programmasi o'sha zamonaviy boshqaruv tizimiga ega bo'lgan, avtomatlashgan tizimiga ega bo'lgan qurilmalar bo'lgani uchun ularda o'sha faoliyat yurityapmiz. Mana hozir yoningizda ko'ryapmizki, telefonlar qo'yilgan, ratsiyalar o'rnatilganda bu uskunalardan nima maqsadda foydalaniladi va qancha muddatda ma'lumot berib turiladi? Talab etiladi, har bir xodim o'ziga tegishli bo'lgan qurilmalarni 2 soatda to'liq aylanib chiqib, qurilma haqida o'sha tashqi ma'lumotlarini o'zini yuqori turgan mashinistiga doklad qilib turadi.
Hozirda Talamarjon issiqlik elektr stansiyasini kengaytirish bo'yicha 944 million AQSh dollariga teng yirik investitsion loyiha amalga oshirilmoqda va shu tariqa quvvati 900 megavattdan kam bo'lmagan navbatdagi ikkita bug gaz energiya bloklarini qurish rejalashtirilmoqda. O'tkazilayotgan xalqaro tender savdolarida Xitoy, Yaponiya, Ispaniya kabi davlatlardan 6 ta kompaniya o'z takliflarini bildirdi. Joriy yil noyabr oyida tender natijalari e'lon qilinadi. Qurilmalar ishga tushirilgach, stansiyaning umumiy ishlab chiqarish quvvati kamida 2600 megavattni tashkil etadi. Bu ise boshqa stansiyalar bilan bo'ladigan sog'lom raqobatda qo'l keladigan munosib vosita bo'lib xizmat qiladi. Hozirda biz Talmarjon issiqlik stansiyasi doimiy ravishda ishlab turmasak, xabarlaringiz bor, mana ommaviy axborot vositalarida ko'rsatib o'tilyapti. Mana Sirdaryo issiqlik stansiyasini yonida davlat sheriklik asosida Aquapower kompaniyasi, Birlashgan Arab Amirliklari Aquapower kompaniyasi tomonidan katta qurilish boshlandi. Bu davlat sheriklik asosida. Bundan tashqari Toshkent issiqlik stansiyasi yonida ham Turkiya davlatining korxonalari tomonidan ishlab chiqarish boshlandi. Xabarlarimiz bor, bundan tashqari hozir kecha kunduzda quyosh elektr stansiyalarini ishlab chiqarish zavodlarini yo'lga qo'yildi. Davlat sherikligi asosida ishga tushayotgan, loyihalashtirilgan issiqlik elektr stansiyalari bilan sog'lom fikrdagi raqobatchi, o'sha sog'lom fikrdagi raqobatchi bo'lganligimiz uchun ham korxonamizni iqtisod bilan ishlashini va iste'molchilarimizga muntazam ravishda elektr energiya bilan ta'minlashni yo'lga qo'yishda chora-tadbirlar ko'rib boramiz. Stansiya xalqqa munosib xizmat qilib kelmoqda. Barcha uskunalar jahon andozalariga mos. Shuningdek, bu yerda faoliyat olib borayotgan xodimlarga barcha qulayliklar yaratilgan. Ularga qo'shimcha imtiyozlar joriy qilingan. Talamarjon issiqlik elektr stansiyasida O'zbekiston yoshlar ittifoqi yetakchisi ham mavjud bo'lib, bu yerda faoliyat olib borayotgan yoshlarning vaqtini mazmunli tashkil etish borasida ko'plab samarali ishlarni amalga oshirib kelmoqda. Hozirgi kunda stansiyamizda 230 yoshlar, hozirgi kunda til kurslari tashkil qilganmiz, sport to'garaklari. Bu yerdagi yosh xodimlarni qo'llab-quvvatlash uchun ko'plab tadbirlar va ko'ngilochar tadbirlar o'tkazib kelmoqda. Press turning birinchi kundagi o'rganishlarni shu yerda tamomladik. Ertaga esa Talamarjon issiqlik elektr stansiyasining ochiq taqsimlash qurilmalari faoliyati bilan tanishish rejalashtirildi. Press turning ikkinchi kuni ham boshlandi. Yuqorida aytganimizdek, galdagi manzil ochiq taqsimlash qurilmasi joylashgan hudud. Uning umumiy maydoni 26.5 gektar. Ochiq taqsimlash qurilmasi stansiyada ishlab chiqarilgan elektr energiyasini liniyalarga uzatish vazifasini bajaradi. Talamarjon G'uzor, Talamarjon Sagdiana, Talamarjon Qorako'l liniyalariga aynan shu yerdan 500 kilovatt kuchlanish uzatiladi. Hozirgi kunda Talamarjon G'uzor hamda Talamarjon Sagdiana liniyalari to'liq ishga tushirilgan bo'lib, Talamarjon Qorako'l liniyasida esa ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Har bir liniyani o'sha saqlaydigan, himoya qiladigan elektr uskunalari, mana hozir turgan mana bu boshqaruv ustiga turibmiz. Bu yerda o'sha liniyani dispetcherlar bilan doimiy aloqada bo'lib, liniya ta'mirga chiqsa yoki boshqa bir hodisalarga o'sha liniyani o'chirgichini qo'shish, o'chirish komandasini oladi. Mana navbatchi muhandislarimiz va ularni bilan doimiy aloqada qo'shib, o'chirib, kuchlanishni doimiy uzatib turishga xizmat qiladi. Biz hozir bu yerdan o'zimizni Huzor Qashqadaryoga, Buxoro podstansiyasiga va Samarqand viloyatiga kuchlanish uzatamiz. Talamarjon Qorako'l liniyasining ta'mirlash jarayoni bilan tanishish maqsadida yo'lga otlandik. U yerga borgach, oftobning tig'ida mehnat qilayotgan ishchilarni uchratdik. Issiq ob-havo sharoitida ishlayotgan xodimlarning faoliyati tahsinga sazovor. Hozirgi vaqtda ta'mirlash ishlarining 50% amalga oshirilgan bo'lib, iyun oyida tugatish rejalashtirilgan. Ushbu loyihaning amaliyotga tatbiq etilishi energiya tizimining ishonchliligini oshiribgina qolmasdan, avariya holatlarining ro'y berishining oldini oladi hamda uchishlarga barham bergan holda aholini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlashga yaqindan yordam beradi. Xalqimiz hayotini ishlash borasida xizmat qilayotgan xodimlarning salomatligi ham rahbariyat e'tiborida. Ularga ishlash uchun qulaylik yaratish maqsadida ish vaqti ob-havo sharoitiga mos holatda tashkil etilgan. Ertalab juda maroq turadi bolalar. 11gacha ishlaydi. Keyin hozir issiq payti bo'lsa, hozir boradi obedini qilib, to 3-4gacha dam oladi. Keyin sal salqinroqda yana chiqib ishlaymiz. Obed uchastkamiz bor mana bu yerda nimada. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, stansiyada elektr energiyasi bilan bog'liq muammolarni bartaraf etish uchun ko'plab samarali ishlar amalga oshirilmoqda hamda istiqbolli rejalar tuzilmoqda. Ishonamizki, qilinayotgan sa'y-harakatlar o'z mevasini bermasdan qolmaydi.